Dasturlarımız devam etadi. Temur Bekler Maktabı, bu dargoh hiç şüphesiz martlik, qat'iyat maktabı sıfatda yoshlarimiz o'rtasida vatanparvarlik, olijanoblik, fidoilik tuyg'ularini shakllantirib, ularni yurt qadrini his qilish va ulug'lashga o'rgatib kelmoqda. Ulug' bobokalonimiz nomi bilan ataluvchi barcha harbiy maktablar, litseylar, o'quvchi yoshlarimiz faxr iftixor bilan ta'lim oladigan, buyuk siymoga munosib avlod bo'lib, kamol topadigan ziyo maskaniga aylandi. Termiz shahridagi yosh chegarachilar harbiy akademik litseyi ham shular jumlasidandir. Bu yerda bo'lajak yurt posbonlari jismonan barkamol, ma'nan yetuk kadrlar tayyorlamoqda. Galdagi reportajda shu haqda so'z boradi. Yoshlikning g'ayrati, shiddati bizdadir madonat qudrati. Yuksakdir ko'zlagan maqsadi. Temurbeklar maktabi. Ma'lumki, tarixda xalqimiz orasidan ko'plab buyuk sarkardalar yetishib chiqqan. Ana shunday mart va fidoi ajdodlarimizning harbiy sohadagi boy merosi, martlik va jasurlik fazilatlari yoshlar uchun ibrat maktabi bo'lib xizmat qiladi. Ayniqsa birorta jangda mag'lub bo'lmagan, yengilmas sarkarda va davlat arbobi Sohqiron Amur Temurdek zotlar jahon tarixida kamdan-kam topiladi. So'nggi yillarda mamlakatimizda harbiy kadrlarni tayyorlash va o'qitish tizimi ham shunday ulkan davlat arboblari qoldirgan adolat va jasorat maktabi. Ularning ma'naviy merosi va o'g'itlariga tayangan holda butunlay yangi bosqichga ko'tarildi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan hududlarda tashkil etilgan yosh chegarachilar, Temurbeklar maktabi, harbiy akademik litseylari yurt tinchligi, sarhadlar mustahkamligi yo'lini tutganlar uchun dastlabki ta'lim dargohi, iroda, jasorat va tarbiya maktabiga aylandi. Ushbu muassasalar vatanga sodiq yoshlarni kamolga yetkazish, ularning harbiy sohaga qiziqish va intilishini kuchaytirishda bosh bo'g'in bo'lib xizmat qilmoqda. Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlarining Termiz shahridagi yosh chegarachilar harbiy akademik litseyi ham yoshlarni ma'naviy, axloqiy va harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularning intellektual va ijodiy salohiyatini yanada rivojlantirish, har tomonlama qo'llab-quvvatlash yo'lida faoliyat yuritib kelmoqda. Yosh chegarachilar harbiy akademik litseyining maqsadi Amir Temur, Jaloliddin Manguberdi singari bobokalonlarimizning tarixini, ularning asarlarini o'rganish orqali vatanparvarlik g'oyalarini tuygan yosh avlodni qolaversa kadrlar zaxirasini yaratishdan iborat. Bu yerda ta'lim olayotgan har bir o'quvchi nafaqat chuqur bilim, balki kuchli intizom, harbiylik sirlarining boshlang'ich bilimlarini olgan, o'zida kuchli vatanparvarlik tuyg'ularini singdirgan yosh avlodni tarbiyalayapmiz. Ta'lim eng kuchli qurol hisoblanadi. Maktab o'quvchilariga berilayotgan umumta'lim fanlari, chuqurlashtirilgan fanlarning barchasi bizda ham o'tiladi. Ikkita ta'lim yo'nalishiga chuqurlashtirib ta'lim beramiz. Ya'ni aniq fanlar yo'nalishida fizika, matematika fanlariga, ijtimoiy gumanitar fanlar yo'nalishida tarix va ingliz tili, tillarga chuqurlashtirilgan ta'lim beramiz. Bundan tashqari boshlang'ich harbiy ta'limni berish bo'yicha o'sha chegarachi bo'lishni shu harbiy ta'lim muassasalariga kirishni oldiga maqsad qilib qo'ygan farzandlarimizni tarbiyalanishida kerakli bo'lgan barcha ta'limlar bu yerda berib boriladi. Har bir er yigitning fikrida, xayolida, qalbida bo'ladi vatanni himoya qilish, chegaralarni qo'riqlash, o'zini rivojlantirish degan hissiyotlar bo'ladi. Bu yerga kirgandan so'ng u menda bir necha karra oshdi. Sababi bu yerda hammaning maqsadi bitta, vatanni qo'riqlash. Vatanni qo'riqlash kichkina so'z emas, og'izdan chiqib ketadi, lekin juda bir ulkan maqsad, ulkan O'zbekistonning daxlsizligini ta'minlash, uni yanada yuksaltirish. Temur tuzuklarda yozilgandek, jiddiy jahd bilan harakat qilyapti vatanimizga yetuk kadr bo'lish uchun, malakali xodim bo'lish uchun va bu bir necha yilda samarasini ko'rsatadi. Hozirdan o'tgan yilgi akalarimiz, biz yetishgan yutuqlarimiz bunga misol qilsak bo'ladi. Bu dargohda shunchaki harbiy ko'nikmaga ega chegarachilar emas, balki xalqimizning boy tarixi va madaniyati, buyuk ajdodlarimizning eng avvalo Amir Temurning bebaho merosi, vatan ozodligi va farovonligi yo'lida o'zini qurbon qilgan jadidlar qahramonligi asosida O'zbekiston xalqiga sodiq, qat'iy hayotiy qarashlar va faol fuqarolik pozitsiyasiga ega bo'lgan chinakam o'g'lonlar tarbiyalanmoqda. Men o'zimda vatanparvarlik tuyg'usini shunday ayta olamanki, bu O'zbekiston uchun yashash, u haqida har doim o'ylash, uning kelajagi uchun munosib farzand, munosib voris bo'lib yetishish, uning nomi uchun yetarlicha harakat qilish deb tushunaman. Litseyimizda o'qish davomida bir qator muvaffaqiyatlarga erishdim. Hozirda men 3 tilda o'z fikrimni bemalol bayon eta olaman. Bular rus tili, ingliz tillari va hozirda ispan tilini o'rganib kelmoqdaman. Ingliz tilini bilish bo'yicha C1 darajaga egaman, ya'ni advanced level, va bu muvaffaqiyatlar
sırasiga bu öz oldimga maqsad qo'yish qobiliyatini keltira olaman. Insonning hayot davomida hamma narsaga erisha olishi mumkin ekanligi va buning uchun u o'zida bor narsani bera olishi kerakligi haqida bir tushuncha oldim. Har bir o'quvchimiz bizda ikkitadan ortiq xorij tillarini o'rganish bilan o'zlarini professional kelajakka tayyorlab borishyapti. Har bir o'quvchi nega o'rganayotganligini biladi. Aniq bir maqsad yo'nalishida harakat qilsa, kelajak uchun o'rganishyapti. Hozirgi kungacha o'quvchilarimizdan 20 ga yaqini xalqaro sertifikatlarni qo'lga kiritishgan. Har bir o'quvchimizni individual yondashgan holda, intervyu metodidan foydalangan, role play metodlaridan foydalangan holda, blitz questionlar orqali ularni har kunlik og'zaki yozma, eshitish, o'qish ko'nikmalarini rivojlantirishga harakat qilib kelmoqdamiz. Hozirda litseyimizda 4 ta ingliz tili fani o'qituvchisi, 1 ta dari tili fani o'qituvchisi mavjud. Xalqaro toifadagi o'qituvchilar ham safimizda mavjud. Litseyimizda kunlar ajratilgan rus tili, dari tili, ingliz tili fanlarining alohida kunlari bor. O'quvchilarimiz har bittasi bu kunda boshqa tildan foydalanishmaydi. Ya'ni bu ingliz tili kuni bo'ladigan bo'lsa, ingliz tilida gaplashishadi. Rus tili kuni bo'ladigan bo'lsa, rus tilida. Hattoki o'qituvchilarimiz ham birgalikda muloqot tilini kunbay tanlab olamiz va shu orqali o'quvchilarimiz va o'qituvchilarimiz yaktilligi, maqsadga erishish yo'lidagi birgalikdagi harakatlarni yana ham oshiradi bu narsalar. Bu harbiy akademik litseylarning qurilishi prezidentimiz tomonidan yoshlarga yaratib berilayotgan eng katta imkoniyatlardan biri deb o'ylayman. Chunki har bir vatanni sevuvchi yosh inson uchun bu yer juda qulay sharoitlarga ega. Shu maskanda mening orzularim maqsad bo'lib shakllandi. Men litseyimiz sharoitlaridan unumli foydalangan holda xalqaro til bilish bo'yicha sertifikat sohibiga aylandim. Undan tashqari tarix fanidan milliy sertifikat sohibiga aylandim. Bu yerni bitirib biz harbiy kadrlar bo'lib yetishamiz. Eng oliy maqsadlarimdan biri shuki, O'zbekiston ravnaqiga munosib hissa bo'ladigan kadr bo'lib yetishish. Aniq va ijtimoiy fanlar chuqurlashtirilgan holda o'qitiladigan ushbu dargoh keng mashg'ulot va o'quv xonalari, fan kabinetlari, laboratoriyalar, zamonaviy standartlar asosida jihozlangan yotoqxona, oshxona, sport zali va maydonida ham barcha qulayliklar mavjud. 14 mingga yaqin turli adabiyot va kitoblar fondiga ega axborot resurs markazi, ma'naviyat xonalari o'quvchilar bilan hamisha gavjum. Amur Temur Jaloliddin Manguberdi va jadidlar xonalari, ularning har biri alohida mavzu va o'quvchilarning eng sevimli maskaniga aylangan. Harbiy inson har tomonlama mukammal bo'lish kerakda. Sportda ham, madaniyatda ham, ma'naviyatda ham, ham jismonan, ham ruhan. Harbiylikka birinchi qadamni aynan shu dargohdan boshladim. Menda juda ham ko'p o'zgarishlar yuz berdi. Kitob o'qish qanchalik muhimligi, ilmning qanchalik bitmas, tuganmas xazina ekanligini anglab yetdim. Hech qachon to'xtatib bo'lmas va ortga qaytmas narsa vaqtning qadriga yetdim. Va eng asosiysi o'z oldimga maqsad qo'yib, olg'a intilishni o'rgandim. Va hozirda rus tili va dari tilini o'rganmoqdaman. Nasib etsa 3 ta tilni o'rganib chiqib ketmoqchiman bu akademik litseydan. Ma'naviyat xonalarimizni turli nomlarda, turli mavzularda nomlaganmiz. Jumladan Zahiriddin Muhammad Bobur xonasi, Jaloliddin Manguberdi xonasi, Amir Temur xonasi, jumladan jadidlarimizga bag'ishlangan xonani jihozlaganmiz. Bundan maqsad bundan 100 yil oldin yoshlarning tarbiyasi masalasida, kitobxonlik masalasida, taraqqiyot masalasida farzand tarbiyasi masalasida sodir bo'lgan jarayonlarga yechim topgan jadid bobolarimiz, jumladan Fitrat, Avloniy, demak Behbudiy kabi, Cho'lpon kabi buyuk jadidchi bobolarimizning g'oyalari, ular yozgan asarlar, ular tomonidan targ'ib qilingan qadriyatlarni bugun o'rganish orqali bugungi muammolarimizga yechim topishni eng to'g'ri yechim deb o'ylayman. Yondashuvimizni o'zgartirsak, dunyoqarashimizni o'zgartirsak va masalaga yechim topishda uzoq olislardan emas, o'zimizning bobolarimizdan, ajdodlarimiz, ulardan qolgan asarlardan axtarsak, o'ylaymanki, tezroq yechim topamiz va bu eng to'g'ri yo'l bo'ladi deb o'ylayman. Bugungi kunda pedagoglarning vazifasi deganda faqat dars berishdan iborat emas, ularning shaxsiyatida targ'ibotchilik vazifasi ham bor deb hisoblayman. Adabiyotlarni targ'ib qilishi, yangiliklarni targ'ib qilishi, jumladan bugungi kunda yurtimizda bo'layotgan o'zgarishlar, bularni targ'ib qilish kerak deb hisoblayman. Sababi katta-katta o'zgarishlarni sezmay qolishimiz mumkin va buni tabiiy deb hisoblashimiz mumkin. Lekin bu borada ustozlar, ya'ni biz
pedagoglar targ'ibotchilik vazifasini amalga oshirsak, o'ylaymanki, har bir amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun mohiyatini o'quvchilarga targ'ib qilib borishimiz kerak. Yaqinda shunaqa bir matn yozdirdik o'quvchilarga. Men boy bo'lsam degan mavzu, bu dastur asosida shunaqa mavzu berilganda o'quvchilarimiz o'zlarining orzularida taraqqiyotni o'zlarining qishlog'idan, o'zlari o'qigan maktablardan boshlashganda bu o'quvchilarimiz demak o'zlari yashab turgan mamlakatning, o'zlari yashab turgan jamiyatning har bitta nuqtasidan, har bitta muammosidan yoki har bitta vaziyatidan ular boxabar. Ko'zida eng oliy maqsadi vatanga xizmat qilish turibdi. O'quvchilarda keng dunyoqarash, intellektual salohiyat, ijodiy va tahliliy fikrlashni rag'batlantirish, tabiiy va aniq fanlar, xorijiy tillar va zamonaviy axborot texnologiyalari bo'yicha mustahkam bilimlarni shakllantirish uchun muassasaga malakali o'qituvchilar jamoasi jalb etilgan. Ular bo'lajak chegarachilarga ta'lim-tarbiya berish barobarida o'z ilmiy izlanishlarini ham davom ettirishmoqda. Matematika fanidan 4 o'zgaruvchilar mukammal forma Voronoy atrofi mavzusida tadqiqotlarni olib boryapman. Bu menga zamonaviy bilimlarni olishimga yordamchi bo'lyapti-da. Masalan, boshqa joylarda ishlagan vaqtimda men darsga kirgan vaqtimda bu darajada tayyorgarlik ko'rmasdim-da. Hozirgi bu auditoriyadagi o'quvchilarning oldiga kirgan vaqtimda albatta hech bo'lmasa kuniga bir soat, 2 soat kechqurun shug'ullanib, ertasi kun nima dars o'taman, ularga nimani yetkazib bera olaman degan maqsadda tayyorgarlik ko'rishim shart. Chunki har xil savollar berib qolish ehtimoli bor ularda. Juda keng tafakkurli bu o'quvchilarimiz. Bu yerdagi o'quvchilar o'zi uchun o'qiydi. Kelajagi uchun o'qiydi. Shu narsani anglab yetgan holda o'qiydi. Misol uchun biz ularni ustida turib, majburlab dars qildirishimiz shart emas. Berilgan topshiriqni o'z joyida, vaqtida bajarishadi. Asosiysi oldida maqsad qo'yib olgan bular hammasi. Maqsadi bor bo'lsa, ertaga o'qigandan keyin qanday natijalarga erishishini tushunib yetgandan keyin biz unchalik qiynalmaymiz. Masalan, 2023-yilgi viloyat olimpiadasida aniq fanlar yo'nalishidan 3 nafar o'quvchimiz respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin ketma-ket bizni o'quvchilarimiz olishdi. Ta'lim muassasamizda barcha o'qituvchilarga, umuman shaxsiy tarkibimizga ilmni targ'ib qilish orqali yangilikka intilishni yo'lga qo'yganmiz. Nima uchun deganda, ilm o'rgangan, kitob o'qigan, adabiyot o'qigan odamlarni tafakkuri o'zgaradi. Tafakkur o'zgarish orqali o'sha qilayotgan ishidagi yangilikka intilish, innovatsiyalar kiritish va nihoyat o'sha qilayotgan ishining unumdorligini oshirishga erishish mumkin deb o'ylaymiz va haqiqatda bugun biz o'qituvchilarimizdan 3 nafari falsafa doktori bo'lgan bo'lsa, 9 nafari ilmiy izlanuvchi hisoblanadi va mana shu ilmiy izlanish olib borayotgan ustozlarimizning ish faoliyatining unumdorligiga qarasak ham bir qatar yuqori. Biz o'qituvchilar jamoasi yoki harbiylar bilan birgalikda haftaning ba'zi kunlarini belgilab, ingliz tili kuni, rus tili kuni tashkil etganmiz va ish boshlashdan oldin 20 daqiqa mobaynida bilimlarimizni charxlaymiz yoki fikr almashamiz o'sha tilda va umuman o'quvchilarimizga o'rnak bo'lish uchun, o'quvchilarimizdan ma'naviy muhitni, sog'lom ma'naviy muhitni yaratish uchun ilm orqali o'zimizni o'rnak qilib ko'rsatishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. O'qituvchi qachonki o'z ustida ishlashni to'xtatadimi, o'qituvchi emas, o'rganuvchiga hisoblanadi. O'qituvchining asosiy narsasi bu o'rganish orqali o'rgatish. Bu yutuq hisoblanadi. Agarda qachonki o'rganishni to'xtatib qo'yadigan bo'lsak, biz o'rgatishni ham eplay olmay qolamiz. Til ixtisosligi bo'lmagan o'quvchilarda ingliz tili nutqini o'stirishda, so'zlarni biriktirishga o'rgatish bo'yicha ilmiy ishimni olib bormoqdaman. Bunda o'quvchilarimizni ingliz tilidagi so'z boyliklarini amalda qo'llay olish metodlarini ishlab chiqmoqdaman. Hozirda biz o'quv yilini 3 guruhga ajratib olamiz. Bunda iqtidorli o'quvchilar bilan ishlash, o'rta miyona darajadagi bilimga ega bo'lgan o'quvchilar bilan ishlash va quyi darajada o'zlashtirish qobiliyatiga ega bo'lgan o'quvchilar bilan ishlash davrini ajratib olganmiz. Bunda 1-chi darajadagi o'quvchilarimizdan 20 nafarini biz sentyabrdan dekabr oyigacha bo'lgan o'quvchilarimizni chiqaramiz va dekabr oyidan mart oyigacha bo'lgan muddatda o'quvchilarimiz bizda 2-chi mavsum boshlanadi bizda. Aynan o'sha mavsumda ham bizda 17 nafar o'quvchilarimiz imtihonga kirib chiqishgan va oxirgi mavsumdagi o'quvchilarimiz bizda ular sentyabrdan toki may oyigacha bo'ladigan muddatda bemalol har bir mavzuni ikir-chikirlari bilan birgalikda o'rganishib, may oyiga o'zlarining imtihonlarini topshiradi. Bugun ta'limda xur fikrli, erkin dunyoqarashli yoshlarni tarbiyalashga katta e'tibor qaratilyapti. Harbiy sohada esa intizom muhim. Xo'sh, yosh chegarachilar ta'lim tarbiyasida qaysi jihat ustuvorlik kasb etadi?
Dünyada bugünkü kunda globallaşıv davrida hamma narsani ko'rinishi jihatidan ko'p narsalar o'zgarishi mumkin. Ba'zi narsalar farmatsiyaga uchrashi mumkin, lekin hech qachon intizom keraksiz bo'lib qolmaydi. Intizom ming yillardan beri insoniyatni tartibga solib kelayotgan, o'sha tamaddunlarni paydo bo'lishida ham tom ma'noda tagida zamirida intizom bor. Intizomni erkinlikni cheklash deb qabul qilish kerak emas. Erkinlik fikrlashda, erkinlik qaror qabul qilishda kerak. Lekin insonning ulg'ayishida bir maqsadni amalga oshirishda albatta intizom bo'lish kerak. Ya'ni intizomni erkinlikni cheklash deb qabul qilish kerak emas. Bu ikkalasi ikkita holat. Men o'ylaymanki, bugungi kunda har bir ota-ona o'z farzandini rivojlanishini, buyuk maqsadlarni amalga oshirishini o'ylar ekan, oldiga maqsad qilib qo'yar ekan, unda kuchli intizom bo'lishini istaydi. Chunki intizomsiz hech qanday taraqqiyotga, rivojlanishga erishib bo'lmaydi. Mana ko'rgan bo'lsangiz, bizda kuchli intizom bor. Bu hech qanday fikrlashning cheklashiga yoki bo'lmasa bir tomonlama rivojlanishga olib kelmaydi. O'qituvchi ta'lim muassasasida darsga kelgan o'quvchiga dars o'tadi. Lekin ta'lim muassasamizning kun tartibimizda o'quvchilarning uyiga yubormasligimiz, biz shu yerda yashab, shu yerda ta'lim olib, shu yerda dars qilish jarayoni barchasi hamrob olganligi uchun biz kerak bo'lsa mubolag'asiz ota-ona o'rnini ham bosamiz. Ya'ni nafaqat uning sifatli ta'lim olishiga, balki tarbiyasiga ham mas'ul hisoblanadi. Amir Temur eldagi ma'rifiy tarbiya ishlari davlat tomonidan idora qilinishi zarur deb hisobladi va kitobni donishmandlikning asosi va hayotni o'rgatuvchi, insonni tarbiyalovchi vosita deb baholadi. Komil insonni shakllantirishda bilim bilan tarbiyani bevosita bog'liq deb tushungan Amir Temur tamoyillari bugun bo'lajak chegarachilar uchun ham dasturul amalga aylangan. Qishloqda katta bo'lganman. O'rtoqlar bilan yurganmiz, o'qish haqida niyatlar bo'lgan, kamroq o'qiganmiz, ko'proq telefon, boshqa ijtimoiy masalalar bilan shug'ullanganmiz. Bu yerga kelgandan so'ng ko'proq badiiy kitob o'qiyapmiz. Bu yerdagi muhit, kimdan so'rsangiz, qo'lda bitta kitob bor, birov o'tgan kunlarni, birov kechagi kunimizni, birov Amir Temurni o'qiydi. Bu yerning o'zining muhitidan darak beradi. Shuning uchun men ham kun sayin tafakkurni rivojlantirishga, o'zimni rivojlantiradigan bilimlar olishga harakat qilyapman. Hozirda tarix va ingliz tili fanlaridan tayyorlanyapman. Tarix fanidan milliy sertifikatni qo'lga kiritdim. Ingliz tili fanidan esa xalqaro sertifikatga tayyorgarlik ko'ryapman. Kitob o'qishni yoqtiraman. Buyuk bobolarimiz Amir Temur, Jaloliddin Manguberdi, Temur Malik, ularni o'qiganda mazza qilamiz, faxrlanamiz ular bilan. Shulardek bo'lishni orzu qilamiz, har kuni harakat qilamiz. Safdoshlarimiz bilan yelka-yelka turib buyuk maqsad qo'yganmiz bu yerda, ya'ni yangi O'zbekistonning 3-chi renessansiga poydevor bo'lmoqchimiz va mana shu uchun har kuni harakat qilyapmiz. Bu yo'nalishdagi harbiy maktablar bitiruvchilariga davlatimiz tomonidan katta imtiyoz va imkoniyatlar taqdim etilayotgani yoshlar uchun katta rag'bat. Xususan, harbiy litseyni imtiyozli diplom bilan tugatganlarga ta'lim yo'nalishiga qarab Davlat xavfsizlik xizmati akademiyasi yoki Qurolli kuchlar akademiyasi chegara fakultetiga test sinovlarisiz kirish huquqi beriladi. Shuningdek, oliy harbiy va ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalariga o'qishga kirish sinovlarida o'zlari to'plagan ballarning 30% miqdorida, respublikaning boshqa davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishda esa o'zlari to'plagan ballarning 15% miqdorida qo'shimcha ballar ko'rinishida imtiyoz beriladi. Bu o'z navbatida muassasada ta'lim olish jarayonida sog'lom raqobat muhitini yaratadi. Ta'lim muassasamizning birinchi bitiruvchilarimiz tomonidan juda katta marra belgilab ketilgan. Bu o'tgan o'quv yilida bitiruvchilarimiz oliy ta'lim muassasalariga qamrov 95% ni tashkil etdi. Bu bir tomondan juda quvonarli, ikkinchi tomondanki bizni oldimizga juda katta marra qo'yib ketishdi. Bu marrani tushirmoqchi emasmiz. Katta ishlarni amalga oshiryapmiz. O'ylaymizki, kelgusida mana shu marralardan yuqori ko'rsatkichlarini qayd etamiz. Umuman hisoblaganda Temurbeklar maktablari bu men o'ylaymanki, kelajakda ta'lim tizimida eng katta bir eng kuchli bir o'ziga xos to'lqinni paydo qiladigan loyiha deb hisoblayman. Temurbeklar maktablarining tashkil etilishi u yosh chegarachilar bo'ladimi, Jaloliddin Manguberdi bo'ladimi, umuman Temurbeklar maktablari statusidagi barcha maktablar bu muhtaram prezidentimiz bir uchrashuvda aytgan edilar, bugun telefonda o'tirgan bolalarni bugun kitob o'qiyotgan bolalar boshqaradi deb. Men aminmanki, bir kun kelib bugun intizomga ega bo'lgan, bugun o'z qadriyatlarini yaratayotgan, o'z oldiga maqsad qilib, maqsad sari intilayotgan 16, 17, 18 yoshdagi bolalarimiz kelajakda jamiyatni yetakchi bir kadrlarga aylanishiga aminman. Amir Temur aytadilar, biron ishni boshlashga qasd qilgan bo'lsam,
butun zehnim, vujudim bilan bog'lanib, bitirmagunimcha undan qo'limni tortmadim. Har neki degan bo'lsam, unga amal qildim. Davlatni, saltanatimni zavolga yuz tutuvchi narsalardan xoli etdim deganlar. Eng oliy maqsadim va orzuim bu qayerda va qay holatda bo'lishdan qat'iy nazar xalqimga va vatanimga sadoqat bilan xizmat qilish. Termiz shahridagi yosh chegarachilar harbiy akademik litsey jamoasi O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari va davlat xizmati uchun kadrlar zaxirasini shakllantirish maqsadida respublikaning oliy harbiy va ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari uchun munosib nomzodlarni tayyorlashdek ulkan mas'uliyatni gardaniga olgan. Bu ham yurt tinchligi, sarhadlarimiz mustahkamligi yo'lida ulkan va sharafli xizmat aslida. Sohibqiron Temur jasoratidan ruhlanib, ona vatanni qo'riqlashdek sharafli yo'lni tanlagan o'g'lonlar esa bugungi imkoniyatlardan kuch ham qo'rliklardan rag'bat olib, yangi O'zbekistonning chinakam posbonlari bo'lib yetishish yo'lida azmu shijoat ko'rsatmoqdalar.